Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka-ukalar, qo'y chorva ishqibozlari. Va mana bunday noyob ona bola ishqibozlari. Akalar, bugungi videomizga mana shu bir dona ona bolani haqiqiy noyobidan kelib qoldi. Xudo xolasa, sizlarga shuni qo'ldan kelgancha обзор ini chiroyli qilib yorib berishga harakat qilamiz. Sizlardan bitta iltimos, videoni oxirigacha ko'rib, videoni boshida tirs laykni bosib, kanalda yangi ko'ryapti turganlar obuna bo'lib tursalar, xudo xolasa, chiroyli ma'lumotni sizlarga yetkazib beraveramiz. Bo'lmasa akalar, biz videoni boshladik. Videolarimizni Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida olyapmiz. Bugungi sanalarimiz 2025 26-yil haftaning yakshanba kuni, 15 fevral. Ona bolani haqiqiy ideal bir dona go'zalidan kelib qoldi. Bolasi urg'ochi, onasi endi ekitishga chiqaryapti. Onani qarang, jonivor. Ikki разрез. Bola ham, ona ham bir xil jonivordi. Quloqlari 18 plus, 20 ga olaverasizlar. 20 chiqib qolsa kerak. O'lchab ko'rmadik-ku, lekin 20 ga yaqin. Ha, jonivor, стойка larni qarang, qo'ydi. Mana. Haqiqiy o'sha bo'laman degani, xudo xolasa qo'yimiz yana o'sib beradi. Chiroyli yem hashakni berib tursangiz, haqiqiy go'zalidan lekin. 80 atrofida bo'ylari. Bolasi ham bir haftalik bo'lib qolib shekilli endi. Bolani qarang, jonivordan hali kindigi ham tushmabdi. Bolani qarang. Quloq bilan dumba oq ekan. Qolgan yer jigarrang, jonivor. Ayda bayda yo'g'idan bola ham bola qarang, jonivor. Onasini qarang, turishini. Mashalloh. Onasini mana ustilari ko'k ekan. Buni to'sh tomonlari qip-qizil, jonivorni qarang. Haqiqiy ayda bayda yo'g'idan. Quloq qarang, quloqni. Jonivor. Qo'chqorni ham haqiqiy bir noyobidan qo'shilgan ekan qo'yga. Bolani ham dahshat qilib berib qo'yibdi-yu jonivor. Qo'yimiz ideal holatda. Xudo xolasa, yemog'i ichmog'iga bir hafta garantiyasi bor. Qo'yimiz kelganiga bir kun bo'ldi. Yeb ichishi dahshat ekan. Sinovimizdan o'tdi, xudo xolasa yeb berdi. O'tal kusali yo'q. Garantiyasi bor. Bir haftaga sinab olaverasizlar. Uylaringga borganda yemog'i ichmog'iga, yetar kutaliga bir hafta sinov bor. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi uylaringga borganda. Ha, jonivor, qo'yib turishiga bir baho berib qo'yamiz. Jonivor, turishini qarang. Chetiga bitta like tirs bosib qo'ying. Akalar, buni videoni qisqa qilib narxiga o'taman. Narxi 7 million 200 ming so'mga ketaveradi. Bunaqa 700 dollar, 7,5 million so'm yo'q. Yengil kelgan, yengil ketaveradi. Ishqibozi aloqaga chiqaverasizlar shoshilib. 7 million 200 ming so'mga iktish ona bola. Jonivor. Ayda bayda yo'g'idan bormi ishqiboz ona bolani? Jonivordi. Ishqiboz aloqaga chiqaverasizlar. Videoni shu yerga ko'rgan bo'lsangiz, hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Bitta like ham tirs bosib, iliq fikrlaringni kommentariyada qoldira olasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.